Rossiyadan O'zbekistonga tezkor pul o'tkazmalari yanada oson. Milliy Pay, Visa yoki Mastercarddan Humo yoki Uzcardga muammosiz pul o'tkazing. Buning uchun Play Marketdan Milliy Pay ilovasini yuklab oling. Humo yoki Uzcard raqamlarini kiritib, o'tkazma summasini yozing. O'tkazish tugmasini bosib, yaqinlaringizni xursand qiling. Undan tashqari Milliy Pay ilovasi orqali kommunal to'lovlar, uyali aloqa operatorlari, internet provayder, televideniye, IPTV va davlat xizmatlari uchun ham to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Milliy Pay, Rossiya va O'zbekiston orasi bir qadam. Yangi hafta dollar kursi oshishi bilan boshlanadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 24-iyul kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 17 so'mga qimmatlab 11610 so'mni tashkil etdi. Bunda ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 161 000 ga teng bo'ldi. Yevro kursi 78 so'mga arzonlab 12919 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1 291 963 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubli kursi yana ko'tarilishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 128 so'mni tashkil qildi. Bunda ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 128 470 so'mga teng bo'ldi. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda. Barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.